Uloq ko'kpar etigimizni mana замышный modelimiz ham bitdi. Замышный og'darma modelimiz. Kablo taqalarigacha fabrичный chipirak. Chipiraylarimiz 2 silo qalin chipirak. Miqlari ham 2 qatordan qoqilgan, mana zakazini qilib. Xizmat bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Etiklarimiz замышный modellarni ham qilib beramiz. Mana tikilish fasonlari ham офицерский fasonda tikilgan. Etiklarimiz hammasi ichki astarigacha 2 silo qalin фабричный кожа. Кожа lari o'ta qalin фабричный. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, profilda WhatsApp, Telegram nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Xizmat bo'lsa bemalol. Etiklarimiz mana tikilish fasonlari ham офицерский fasonda tikilyapti. Kablo podoshlari ham fabrичный chipirak. Suv tegsa shitima bo'lmaydi. 2 silo qalin fabrичный chipirak. Miqlari ham mana 2 qatordan qoqilyapti. Zakazini qilib. Xizmat bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu замышный modelimiz, bu fabrичный кожа miz mana. Bu fabrичный кожа mizni og'darmasi ichki astarigacha hamma etiklarimiz 2 silo fabrичный кожа da bo'lyapti mana. Xizmat bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Заказной etiklarimizni hammasi miqlari 2 qatordan qoqilyapti. Xizmat bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar.